Bazı Cənubi Koreyaliklərin Yaponiyaya bolğan qəzəbinin nümunəsi. Qəzəbli olğan Koreyalik Yaponiyada işləngən avtomobilini buzmaqda. Birinci gün əvvəl Tokio Seulga qarşı savdo çəkilərini kiritgəndi. Bu kişi öz qəzəbli yerləyəməz. Minglab Koreyaliklər Yaponiya mallarını satıb alışdan vaz keçişməkdə. Yapon məhsulları dükanlar peştaxtalardan olub təşlənməkdə. Yaponiyaning amaliga biz Koreya vatandoshlari sifatida javobiy amal qilishimiz kerak. Bironta Yaponiya mahsulotini sotib olayotganimiz yo'q. Yaponiya va Janubiy Koreya o'rtasidagi ishonchli anchadan beri davom etib keladi. Minglab koreyaliklar ikkinchi jahon urushi davrida Yaponiyadagi konlar va korxonalarda majburan ishlatilgan. Ularga munosabat qullarga nisbatan munosabatdek bo'lgan deydilar. Yaponiya bu muammo deyarli 60 yil avval imzolangan bitim orqali yechilgan deydi. Ammo Seul Oliy Mahkamasi o'tgan yili bu ishlarga tovon puli to'lanishi kerak deya qaror chiqardi. 96 yoshli Chun Silk o'sha vaqtlarni xotirlaydi. Bizga Yaponiyada o'qiysizlar deb aytishgandi, lekin hech qanday o'qishsiz, faqat og'ir mehnat qildik. Seulga ko'ra Tokio savdo cheklovlari Oliy mahkama qaroriga nisbatan o'ch olish harakatidir. Yaponiya buni rad etadi. Ammo ikki o'rtadagi mushkul jahon miqyosida texnologiya shirkatlari faoliyatiga ta'sir ko'rsatishi mumkinligi aytilmoqda.